2022 yıl 2 fevral günü ijtimoiy tarmoqlarda Xorazm viloyati Bog'ot tumanida yo'l transport hodisasi sodir qilgan Nexia rusumli avtomashinani video lavhasi e'lon qilinib, ushbu avtomashinani yo'l patrul xizmati inspektorlari quvib kelishi natijasida yo'l transport hodisasiga uchraganligi qayd etib o'tilgan. Mazkur xabar Xorazm viloyati Ichki ishlar boshqarmasi mas'ul xodimlari tomonidan atroflicha o'rganib chiqilganida quyidagilar ma'lum bo'ldi. 2022 yil 2 fevral günü saat 16:00 etrafında Xorazm viloyati Bog'ot tumani hududidan o'tgan 4R156 avtomobil yo'lining 28 kilometrdan maxsus xizmat avtomobilida o'tib borayotgan yo'l patrul xizmati inspektorlari yo'lning qatnov qismida boshqa transport vositalarining harakatiga xavf tug'dirib, ikki qator bo'lib to'xtab turgan transport vositalarining qoidabuzarligiga chek qo'yish maqsadida yo'l chekkasida to'xtab haydovchilar tomonga borayotganlarida Nexia rusumli 90B435YA davlat raqam belgili avtomashinani haydovchisi yo'l patrul xizmati inspektorining to'xtash to'g'risidagi qonuniy talabini bajarmasdan tezlikni keskin oshirib transport vositasini haydab ketadi. Ushbu haydovchining xatti-harakatlari yo'l patrul xizmati inspektorlarida shubha uyg'otganligi sababli ular o'zlariga biriktirilgan xizmat avtomobilida Nexia rusumli avtomashinani izma-iz kuzata boshlaganlar va bir necha bor ovoz kuchaytirgich yordamida Nexia avtomashinasi haydovchisiga to'xtash to'g'risida aytishgan. 435 bo'lib olamiz buni. Ammo Nexia rusumli avtomashina haydovchisi yo'llarda harakatni tartibga soluvchilarning ko'rsatmalarini so'zsiz bajarishi shart ekanligini bilsa-da, ushbu qoidaga qasddan rioya qilmasdan transport vositasini Bog'ot tumanining Nurafshon mahallasidagi ichki yo'lda yo'l harakatining boshqa ishtirokchilari uchun xavfli tarzda boshqarishda davom etgan va boshqaruvni yo'qotib, yo'l chekkasiga gaz quvuriga texnik shikast yetkazib, daraxtga urilgan. Shundan keyin haydovchi yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan joydan yashirinish va javobgarlikdan qutulib qolish maqsadida qochishga urinayotgan paytda hodisa joyiga yetib kelgan yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan ushlangan. Nexia rusumli 90B435YA davlat raqam belgili avtomashinani haydovchisi 1982 yilda tug'ilgan Bog'ot tumanida yashovchi fuqaroni og'iz bo'shlig'idan alkogol hidi kelishi, bir holatda to'g'ri tura olmasligi, nutqining buzilganligi sababli shu joyning o'zida yo'l patrul xizmati inspektori tomonidan alkotestor yordamida tekshirilganida uning kuchli darajada mast holda ekanligi ma'lum bo'lgan. Ushbu yo'l transport hodisasi belgilangan tartibda hujjatlashtirilib, avtomashina ushlab turish uchun jarima maydoniga qo'yilgan. Yo'l patrul xizmati inspektorlarining hushyorligi sababli og'ir oqibatli yo'l transport hodisalarining oldi olindi va eng asosiysi begunoh insonlar jabr chekishiga yo'l qo'yilmadi.